please, no! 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 Да ты заебал. Yo'g'am aka, assalomu alaykum do'stlar. Starfaza kanaliga xush kelibsizlar do'stlar. Bugungi navbatdagi video roligimizda sizlar bilan birgalikda o'sha blogpostga qaytib kelib va bugun biz yolg'iz emasmiz. Biz bilan Yaseku us kanalining admini, yana sizlar o'sha bilgan Yasin Gamer akala. Salomlashib qo'ysangiz, videomizdan boshlaymiz. Assalomu alaykum. Sizlar bilan birgalikda sizlar tanigan, tanabdan tashigan Yaseku, Yasin do'stlar. Da, akala ana Yasinni ham majburlab olib kirdik ana akala. Mana endi qiynab tashlaymiz blogpostda. Orzu geldi. Bo'pti, bo'pti. Ux, sakrab-sakrab yurdilar. Ux. Ya, to'xta. Na, boshchi yarmisasizlar. Qo'lim yengi mishmar olay hozir, hozir. Qarang, bunda yugursa bo'ladimi? Yoki yugur bo'lmaydimi shunaqa? Yo'q, naqa emas. Oldiga naqa qilsangiz, qaruvchi anaqana nima deydi? Bizda ish qilib yurish anaqa-da. Yugurish polning yugurmaydi bunda. CS:GO'da ham yugurmaydi-yu. Ha, to'g'ri. Shuni. Xullas, do'stlar, na, videoligimizga like bosib qo'yishni unutmanglar, albatta kanalimizga yangi bo'lsanglar obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Ay, o'ldirdilar. Yaxshi. Do'stlar, ko'rishlar, ko'rishlar. Bo'pti, va arjo topish olishni o'rganmasam, a, topdim mana. Bo'ldi. Yomon zo'r o'ynagan. Yapıyor lakin. De. Mamba. Hala akala birgeliğde başka youtuberlara stream kılış hareket kılamıza. Albatta telefonga olib kiramiza. Dostlar o'zingizlarning kommentariyalarda yozib qoldiringlar, yana mega teamda kim bilan telefonda mana shunaqa o'yinlar o'ynaymiz yozib qoldiringlar albatta. Legend bilan hali albatta o'yin bo'ladi, oldimizda bor, ular bilan rejada bor planda. Albatta Raker bilan ham hareket qilaman agarda vaqtlari bo'lsa. Ular asosan o'sha kompyuterda vaqtlari bo'lmay qolib telefonga qo'rqib ketaman. G'oz, g'oz, chiqing, chiqing. Azi gapirsam. Yaxshi. Hozir yo'q. Yasin endi kirgan bo'lsa, siz qarang, hozir biz bilan o'ynashdan, men bilan o'ynashdan oldin treningga qildingizmi? Bitta ham o'ynadim boyaroq. Qanaqa o'yin ekan bu? Qanaqa yurar ekan deb qiziqib o'yladim men. Voy bile yaşını kurgan ikkal. Bir pistolet diyorsunuz mu? Ama avtomat oluş orginomen mi? Orginomen mi avtomat oluşu? Karin ana o avtomat üstüge basken izlenken pasta ana o ana kanı basken araba çanı. Çündüm çündüm çündüm. Ooo zoru. Yapayım. Daaa akkala. O'tgan safar akkala bizani streamimizdagi vizual gaming ham kirgan ekan, biz buni sallamayapmiz, ya'ni e'tibor ham bermagan ekanmiz. Men bo'lsa buni shunchaki ularni obunachisidir deb o'ylagan ekanman, lekin aslida vizual gaming o'zlar kirgan ekanlar. Xo'p. Kela vizual gaming bilan ham o'ynaymiz, nasib bo'lsa vaj ko'plik o'yinlar bo'ladi. Ya'ni youtuberlar bilan. Qani, qani, qani kela qoling. Kela qoling, kela qoling. Albatta like bosib qo'yishni unutmanglar bo'lar. Qattasiz, to'g'ri. Voy, voy qo'rq. Hali bu boshlanishi, hali boshlanishi. Hali yomon bo'ladi, ko'rasiz. De. Ko'ramiz, ko'ramiz. Do'stlar, qarochi, stream qo'tdilar Starfaza. Qiziq ko'rib qoldim. Zo'r o'ynagan deb kirdim men ham o'zimcha. Endi ko'rasizlar, o'rtashamiz. Vaqt avolay. Xudo xolasa. Voy, keldilar. Ular zo'r o'ynagan edi, gapim. Telefonda kakras boru, telefon stream qilmoqchi bo'lsa. Voy, ko'rib qoldilar. Davay, davay, davay. Давай, бро. Go, bro. Okay, bro. Nice, bro. Okay, okay. Hansiz chiqing. Chiqing yuraverasiz-da. Yeah, boy, bro. Yeah, bro. Ah, zato bomba eshitdim. No. Thank you.
Ümit qilaman ki o'ldirib yubormadi degan umiddaman. Yo, men rahim shafqatliman u. Qattiqlik Yaxshi siz. bola. Bas, Endi siz chiqib ketib qoldim. xursandsiz. Chiqib Aha, ketib men qoldingmi? O'yindasizmi? Yo, chuqurga chiqib ketib qoldim, kartada chuqurga. Ha. Aa. Kirishsiz. Tema, просто kartada chuqurda turibman deb yo'l topa olmadim. Mana qaray mana. Abib aytmayman, sizga info bermay. Chiqishga harakat qiling. U yerda tursiz faqat. Yo'qsiz-u chuqurda. Hamma chuqurlarni tekshiryapsizmi? Hamma Harakatda chuqurlar ham kichkina qaror bo'lishi mi? kerak. Hammaniki ham chuqur emas. Boy, ye boy. Qani, vaxshi yoqildi akalar. Endi bu yoqqa vaxshilarcha o'yin bo'ladi. Voy, voy, voy. Xo'sh, gaplashamiz. Bu malqatang topoy, vaxshilar jo'ylaymiz kimizlar. Voy, doim. Ha, vaxshilar juda bitasiz. Qo'yamiz, qo'yamiz. Birinchi. Agar mumkin bo'lsa qayerdaligingizda aytsangiz, o'zim borardim. Maska bo'lmaydi. Arjo, hali ham arjo olyapsizmi? Yo'q, arjo olmayman. Men karta aylantiraman sizni qidirib. Voy. Bomba qayoqda? Men topa olmayman. Bomba bizani bazada. Bizani baza past. Rahmat, info uchun. Voy. Pasta dizi. Hamani ham pasta bo'lsa yaxshi. Qatladi. Bilyap. Voh, yaxshi. Bu mana shuning orqasi deydi. Bu mana shuning orqasi deydi. Ani chu, ni chu agar. Chans, chans. A chu tak mozhno bylo, chto li? Prosto tak chans. Qareli, endi boshladim ha, qareli, endi boshladim. Men muhimi yo'l topa oldim. Yo'l bor ekan. O'shanga xursandman. Men bildim. Men bildim, yo'l bor ekan. Men ishongandim men topa olishimga, va topdim. Voy. Yo'l qanida va? Uy, da, da, da. Просто нормально зайти в клетке, ты что? Qatladi, portladi. Qani. Men uje ularni chuchitibman. Xidlari kiyotdi menga, yasinmi? Mayli. Bilet, o'lib qoldim. Vaqti, yaxshi, aksion. Yaxshi yo'qoldi shu. Nice, nice bro, nice. Hozir prosta azgina fora bergan. У меня есть хора. Go, bro. Nice. Ultra, very nice. Окей, бро. Давай. Ух, уже олдынан гранат отыпсыз. Қатлады, портлап. Чоп. Yeb olganingiz shu bo'lsa, yemaganingiz yemayap. Bu bo'ladi. E, kiymadi bittasi-ya? Kiymadi. Voy, g'alat. Sizlar prosa Hak bir şey kaldı mı bana? Ola slag bol şeyler, kanal gobulu bulu. Kayak çıkıya majur kıldı. Yani kimler bile oynasınlar?
Star fazla. Uyan oz oldu ile. De. Dostlar, menimce bugün yetadı bu ilmi albatta. Bugünkü video çamsıla yok ya mas albatta like olsun. Kanalda yenge bu silah abone olup koyuşun atmelesin. Adan kardeşim yamini çoğu kurva star fazla kanalda buldu dostlar. Hayır dostlar, kiyinli videoda da görüşkünce sağ bol ile. Sağ